Tishimizda nimishqa cho'tkalaymiz? Yaxshimisilar kichik do'stlar? Rang-barang kampitlarni hammamiz pek yaxshi ko'ramiz, shundaqku? Undaqda o'sha kampitlarning tishlarimizga qanchalik ziyonli ekanligini bilamsizlar? Intayin va intayin ziyonli. Biz har kuni har xil yemekliklarni yeymiz, ichimliklarni ichimiz. Gerçi bu yegan narsalarimiz oshqozonimizga boradigan bo'lsa-mu, uning kichik qoldiqlari tishlarimizning orasiga kirib oladi. Chunki yeyotgan narsalarimiz boshda og'zimizdan o'tadi emasmi? Ondan o'sha yemak qoldiqlari vaqt o'tgan sari mikroblarga aylanadi. Mikroblar bo'lsa sog'lom tishlarimizga hujum qilib tushirib yutadi. Qarang bu mikrobga, shunday ilgarlik bilan bizning sog'lom tishlarimizga qarab o'tadi. U cho'qim bizning pokqiz tishlarimizni qandoq qilib sistish to'g'risida bir plan qilib o'tadi. Mana, bu tish bo'lsa allaburun chirib ketibdi. Ajab set bo'lib qopti-a? Hepsini kapsiz mikrob. Tishlarimizni mushundoq chirtib yutadigan yemekliklarning birinchisi dal mushu kampitlar. Albatta kampit desanglar bo'ladi, ammo pek oz yeyishinglar va yeb bo'lgandan keyin tishinglarni pokqiz cho'tkilib yutishinglar kerak. Bo'lmasa, ana shundoq sesib ketadi ham intayin satlashib ketadi. Yana texi kechalarda uxlayolmay doktorga berishga majbur bo'lib qolsizlar. Oppoq va sog'lom tishlaringlarning bo'lishini xohlasanglar, har kuni atigan kechda tishlaringlarni cho'qim cho'tkilashinglar kerak. Tish cho'tkilash bak ko'ngillik ish, shundaqmi?